Muallim, ustozim, non halolim. Kamtar tabassuming, o'zi bir bayot. Sening mehring porlab turmaganda gar. Mayoqsiz kiymadik qolardi hayot. Minnatli dunyoda beminnat jonsan, kuz kabi sahosan, tuganmas shonsan. Jajji barmoqlaring ketar jimirlab. Harflar toshganda katakchalardan hayotimga ko'char qo'lingning tafti hayrat unib chiqar yurakchalardan. Birovning bolasi demagan sensan, ma'rifat madanin ulashgan konsan. Maktab partasidan quyoshgacha to, xaritasin chizgan o'zingsan beshak. Bir harf o'rgatmoqning zahmatin ko'rsa, senga farishtalar roz aytsa kerak. Mehnat ko'rinmas, toza iymonsan, tafakkur toqida iltar narvonsan. Shamolli kechada chiroq ko'tarib, halovatin berib yomg'ir qorlarga, men ko'rdim sen kabi ma'yusu dilgir. Dars jadvalin tuzding paxtazorlarda, hosili 40 yilda pishgan dehqonsan, zahmati bir onda unut insonsan. Anglasa Savodxon bulg'aydir dunyo, Navoiyning ulug' sadolardan jaholat lashkari qaytib ketadi oddiy muallimning duolaridan. Timurni jahonga bergan jahonsan, pirdirsan, ustozsan, ko'ksi osmonsan. Ustoz, senga ta'zim qo'limdan tutib, o'zbek deb yozishni o'rgatding menga dunyo etagiga. Namoz o'qigan Hazrat Buxoriy ham shogirddir senga. Shunday sharaf bilan turgan insonsan, igna bilan quduq qazgan jonsan. Muallim, ustozim, noni halolim.